Assalomu alaykum, sizlar bilan Ibrohimov. Bizda OneBlock kartasimiz eserida bo'lsa, bu kartada biz 10 tacha GTA seriya olgan edik. Oxirida obunachilar bilan birga borib ajdarni o'ldirgan edik. Biz bilan Omonjon har doimgidek va bugun biz bu kartada o'ynamaymiz. Bu karta prosta eslash uchun bir paytlar shu kartada biz o'ynab shunaqa darajaga erishganimizni eslash uchun. Bu juda zo'r seriya bo'lgan edi, lekin u o'z yakuniga yetdi. Bize endi boshqa kartada yangi sezonni davom ettirmoqchimiz. Uni hozirgidan katta farqi bo'ladi. Unda bir dona blok emas, bitta sandiq bo'ladi va biz u sandiqqa sindirsak yoki uni ichidan hamma narsalarni olsak, uning o'rniga yangi sandiq paydo bo'ladi. Biz van blokni unutmaymiz va yangi seriyalarimiz undan ham yaxshiroq chiqadi deb umid qilamiz. Videoni men 2-ta seriyasini olib o'rganimizdan keyin montaj qilaman. Chotki chiqqan, qarochi ko'ringlar. Vay, bize kayakla tüşüp kaldı ilk sefer. O, anca zor. Tabi, boş ne abi? Birinci bu. Ha, vay bu kare. Skyblock'ta belirlenen birinci narsa deyken bile. Hoşuna bu da nemadır olmuyor onunla ilgili. Tek benim çeşitim yok gibi de neçi blok? Bir blok ya kalınlığı, hamması de, bir hıl. Bana o şey narsalar. Olas, olay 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 Bula juda kerakli. O'z avtomatik sini ekan. Bo'ldi, bo'ldi, zo'r, zo'r. Ya. Kiman? Ashmi bu? Da, nimadir ashibka. Xo'sh. Minecraft chess block 2-chi dublda bo'lsa, birinchisi o'xshamagan, ko'rdinglar? Ikkinchisi qaytadan server ochdi. Bu safar hammasi joyida. Xuddi o'sha gaplar, xuddi o'sha holat. Olasa, chidek narsa yosindiramiz, nima deysiz? Okey, mana narsalar olaman. Xo'sh. Yana parod bo'lsa. Yo, yo, bu safar yaxshi. Olish kerakmi sindirish, qaysi biri yaxshi, nima deysiz? Bilmadim, olsangiz ham bo'ladi, xohlagansiz siz bu. Sindirsak, qarang, sindirsak sandiq tushyapti. Boshini sindirib qoladi, to'g'ri. Tak. Nimalar chiqdi? Manda navboshlayam bu. Manda ham. O'qat ekan bu. Tak ko'ramiz. Manda aytgancha navbo. Olma va zalatoy yablik agar sizga kerak bo'lsa, manda ko'p boshqa narsa. Ha, hozir shu menga zalatoy yablik kerak deysan. Tak. Azlashaman. Men faqat sizga nima narsalar chepdi? Bilmadim. Sizda tarafdan. Omadga bog'liq asosan. Tak. Barrel. Menga ham barrel tushdi. Qarang, barrelni mantiq qo'yib, narsadan qo'yib qo'yilik. Xo, creeper bu narsada tusharmi? Tushishi ham mumkin, bilmaymiz, to'g'rimi? Bo'l, bo'l, bo'l. Mantiq qo'ydim. Narsalarni qarang, men bitga ovqatlanib olaylik. One blockdagi qilib tashlamaylikda oldingizdagi. Esizda? Tak. Men bo'l esimda. Tak, bu yerda ovqat deganda hamma narsa zalato yablikani ham qo'shayman, qarang. Qarang, yesa bo'ladigan hamma narsani olaylik, mayli. Tak. Bu yerda mayda chuydalarni qo'ydim. Qurilish bloklarimi? Ha. Qum, anaqa, muz, daraxt. Bu yerga qo'ygan hamma musorlarni joylashtiramizmi? O'simliklar, mayli. Davay, bo'lib ketdi. Manda ham ozgina narsa qoldi hozir. Barrel yo'qmi yana sizda? Yo'q, boshqa bo'yo'q. Oo, menga TNT yoqdi. Boshladi. TNT yoqdi. Narsalar ko'payishni boshladi. Xo'sh, TNT-ni qayerga qo'yamiz endi? Buni bu yerga, tak bu. Hozirroq kutaylik, birorta narsa chiqar. Yana barrellar chiqar. Şey anaqa-da, nima edi oti? Qarachi o'sha narsa. Tak. Tak, bo'lish. Buni tikib qo'yamiz. To'xtanda o'zi nima uchun anaqa qilamiz? Qo'l bilan, daraxt bilan anaqa sindirib taylaylik. Rostdan ham-da. Tak, men oldim to'xtam bo'lyapsa, hamma crafting deb. Temir yo'q hali. Yo'q, temir yo'q. Sen bilan portlatsa bo'ladi. Tak. Eng muhim narsani qo'yib qo'yishdan qo'rqma. Nima? Lavani qurilishdan qanday materiallarga qo'yib qo'ydim hozir. Bo'ladi. Bizda qanday esse bo'ladi? Generator. Bu yerda suv yo'q bizda. Suv bor. Bizda suv yo'q. Qani bormi? Sizda bormi? Muzni sindirsak bo'ladi. Mana bu muz sindirilsa suv yerda. Lekin bu yerda qiyinroq masala. Blok yig'ib ola qolaylik. Hoppa. Mavsiz. Topib olsangizmi? Rahmat. Buni eslab qolaman. Bizni yetmay qoldi. Olamiz, olamiz, olamiz. Seriyalarni oxirigacha qoldiraman buni. Sindirib qo'yaman. Fantastika, fantastika. Sindirib qo'yaman agar. Tak.
Bu menga. Qani hozir mana men bu kaktus bilan anaqa muhim biz uchun, chunki u qayta chiqmasligi mumkin. Narsalar ko'payishni boshladi. Da. Tak. Qani hozir. Davayte 10 ta chesindirilik, keyin anaqa. Endi shuni demoqchi edim, birdan keyin qo'yaveramiz. Da. Tak. Hop. Bir. 20 nimadir chiqsin, yaxshi bo'ladi. Qo'ydan narsa chiqsa, keyin adashmasam bunda ham xuddi van blokdagidek anola bo'lish kerak fazalar. Da, da. Ha, fazalar. Buni bilmadim. Katta ehtimol bilan bo'lish kerak. Chunki qarang, faqat hozir oddiy narsalar chiqyapti, qarang. Kirka chiqdi menda. Normalni, normalni o'sish bu. Ha, kaktus chiqarkan, kaktus unchalik muhim masalan. Nechta sindirdik? Davayga sindiraveramiz. Menga yana brania chiqdi ot uchun. Menda topor. E, hech nima chiqmadimi? U. Pulset qilamizmi deyman, kojadan. Lekin rostdan siz aytganingiz to'g'riga o'xshayapti. Biz har doim to'g'ri bo'lgan, men uni inkor qilmayman, lekin. O, anaqa ham chiqdi. To'lib ketdi inventar. Bizda ham to'ldi. Hop, o'simliklarni bo'tki. Zolotoy yablik 2 ta bo'ldi, normalni, normalni. Xo'sh, bo'tki yeydigan narsalar. Sizda hali ham barrel yo'q-a? Yo'q, menimcha. Chest qo'yaveramiz ham. Yer bor ekan menda. Yer menda ham bu? Ha, mana bu bor ekan yerlarimiz. Yer atrofga ko'paytirib, yer ana qilamiz ham. Farqi yo'q, lubboy holat. Hop, men hamma yerni oldim hozir. Tak, nimalar chiqyapti? Foydali narsa, u exchange bottle. Normalni, normalni. Bu da bemalol fermaga sotsa bo'ladi. O't nima kerak bu o't? Voy, parot qildim. Tak, to'xta. Mayli, o't ishlatamiz. Mana o't. Mana o't. Qanaqani HiPixel'dagi qo'yib chiqaman oramizga deysiz-a? Istaysiz-a aka. Bo'ldi, lubochasi qo'yavering. O, full set kerak sizga. Sizda jibon biranga? Bo, oling. Tak. Mana bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Qarang, mana mana bitta narsalar qo'ysiz bo'ladi. Mana mana bunaqa narsalar eng o'ng tomonda. Nimaga kerakligini bilmasangiz, o'sha qilib qo'yaverasiz. Qarang, bitta mana bu yoqqa bitta bronma 2 kinda. Oddiy ana qo'y, mana bu yoqqa, mana bu qatorga. Nima qo'yayotgan? Bormi? Tuproq. Tuproq? Yer. Yer bormi, yer? Qomada yo'q. Tak, menda ham yo'q. Bo'lib o'zi mana shu yoqqa ekamiz. Menda daraxt bor 2 dona. 2 bo'lish kerak edi. Ha. Xo'sh, men bo'ldi ekdim. Daraxt mana anaqa tashlayapman. Tak. O, mana yapti daraxt bor ekan. Olma bu yoqqa, baliq bu yoqqa. Sartirovka qilish qiyin bo'lyapti lekin. Hozircha chalib ketyapti. Shunaqa, no, keyin yaxshi bo'ladi, menimcha. Umid qilaman yaxshi bo'lib ketishiga. Madam, prizmarin shard. Nimani bilasizmi? U anaqa, qanaqadir dekorativniy narsadagi, u joy kerak emas. Bo'ldi, yana o'sha olib qo'ydim bo'lsa. Men bitga tashlaganingiz yaxshi, bu yerda joy unaqa kerak emas narsada turibdi, qarang. Tak, bo'ldi, bo'lsa hamma ortiqcha narsa o'sha yerda yeyman. Bitta musor tayyorlaydigan joy kerak edi. Qarang, kaktus anaqada joy unaqa musor emas lekin ular. Lekin mayli, mana shu tursin. Qarang, nimani qayerga qo'yishni bilmasdan erinsangiz yoki mana shu yerga qo'yaveramiz, davayte. Bo'ldi, davay. Nima chiqyapti? Menda deyarli full set. Men nimalardir chopib oldim bu yerda. Hammasini siz olasiz. Qarang, sizga men bundan badalga qilaman. Ha, buni sizlaysizmi? Hazishman. Ha, anaqadan chiq, no, mana bundan chiqqanda oldim, deyman. Yo'q, tushundim, tushundim. Sizlaysizmi? Maynoda chiqdi o'yladim bu yerda sandiqda. Xo'sh, mana bu o'qqatda, buni mana bu yerga qo'yamiz. Tak. Safsata, safsata narsalar chiqyapti hozircha. Mayli, shun bilan qiziq bo'ladi. Guldi, nima qilaman men? Buncha guldi. Oo, yana gul chiqdi. Zapisi bo'lsa ishdan chiqdi. Sizmi? Hazilashaman, boshqacha zapisi, boshqacha zapisi. Ha, bo'ldi, yaxshi. Oldin sizdan boshqacha ishdan chiqmadimi? Shapka chiqdi, anaqa chiqdi. Egar chiqdi. Oh. Omonjon, men sen boy bachchasan, bilasan. Qancha chiqdi temir sizda? 4 ta temir, 3 ta olmos, ketmon. Ya, menda oltin chiqib turasiz bu.
Bo'ldi, u bizda o'z ishi bor, biz o'z portlatamiz hamma joyda bo'ldi. Xo'sh, bambuklar ko'p bo'ldi endi bizda. Qarang, mana bu yerga men oddiy anorlarni ham qo'yib qo'ydim. Bambuk menda ham bor, mana bu yerga teradim ichkariga. Qarang, mana bunaqa qilaylik. Instrumentlarni o'rtadagi, instrument, branya, shunaqa narsalar o'rtaga. Ya endi siz aytdingiz-da, eringiz o'sha qayerda o'rin dedingiz, mana teradim o'sha. Hop, qurolni ham o'tib olaman. Keyin saltirovka qilib qo'yamiz, to'lib ketsin unda. Bo'l. Так. Ван блоктаги бўлиб кетади. 100% аниқ бу нарса бўлиш. О. Менга ана. Аниқ чиқди, мана бунга кирка. Керакми сизга? О, қанақа кирка? Простой? Да, простой. Керак. О, менга мана бунга чиқди. Топор. О, гапи, ўсишбо, менда йўқ апсизга. Mayli, shu bizga hozir shart hammas unaqa narsa, ну. Так. Hop, men narsalarni anaq qilib olay. Mana bularni chiqqandi, oldi. Ey, olmas. Enchant, так, Bane of Arthropods. Juda ham chiroyli o'qiyman, bilaman. O, qarang, anaqa chiqdi. Ha, sizga tushdi, siz ko'rdingizmi? Oltin. Hech kimga bermayman. Oltin anaqa chiqdi, nima edi? Mana, mana bu narsa. Da. Ne kestet bunun ne? Kestet kestet. Ortak şeyler sahmasın TL'miz. Ortak şeyler sahmasın TL'miz. Oğlum seriyorsun, boşu ben geçtim ki yeremez. Kadeh Mahmut ki ya musurlar. Dengiz narsalar hem çip gülüyordu. Bak ya, ne kere böyle bize. Hoş, ben bunu ekip koruyayım Mahmut ki. Oy. Abi yarulu hiç karadı boyluyordum bunu. Tak. Так, hozircha bir foydali narsa chiqmayapti, lekin to'g'risi. Ujub. Nima foydali sizga menda, nima kerak? Tasavvur qiling. Xohlagan narsangizni olishingiz mumkin. Dengiz narsasi bizga nima kerak bu odamni ham edi. Rosta taqitsa. Xo'sh, qarang, mana bu yerda bo'sh anaqa bor-a, uning ichiga resurslarni tashlaymiz, mana bunaqa. Ko'p yig'sa bo'ladigan narsalar bor, temir, oltin. Qarachi, men bitta narsa tushundim, Oybek aka. Qarachi, bitta narsa tushundim. Men bu sizga. Nima menga? O, rahmat. Bunda anonni ko'rsatmay ekan, fazalarni o'tganimizni. Da, shunaqaga o'xshatdi. O'zi bo'ldi, biz boshqa fazadamiz, qarang, qanday narsalar chiqib keldi. Menda 17 ta temir bor, agar biron nima hozir reja bo'lsa qanaqadir. Bo'ldi. Ooo, qarang menda. Sehrlangan oltin olma. Hop. Tuk. Sizda nimadir chiqdimi deyman-a? Uffer fish. Qani ko'rsin? Zilfin. Qarachi, bizga suv kerak bo'ldi. Qani ko'rsin? Mang. Voy, cheater, qayerdan oldingiz buni? Voy. Aga, men ishtirok qilmadim, o'zi chiqdi. Voy, men chiqqanimda sizga tashab qo'ydim. Bo'ldi, boki bu qarachi zonaga tarashtirish kerak. Qatada narsa bor chi. Tak, mana menda. Bilasizmi nima? Nima? Bu seriyalar qiziq bo'lish uchun biz nimadir qurishimiz kerak bu atrofga. Ato nima ham quraydi aka biz. Yo, tipa bazacha, uychalar nimalar. Mana birovdan qurishni bilmayman, to'g'risi. Hozir daraxt o'tsaydi, biron nima qilaydi? Daraxtdan yuqurib kelaychidi. Hozir zonani kengaytiraylik birinchi o't bilan. Так. Eng qimmatbaho narsadan otib qo'yamiz-da endi. Hop, bu hozir delfinni spawn qiladigan anaqa yaptı instrumentlar. Men saltirovka bilan shug'ullanaman endi hozir. Bo'ldi, qarang, suv kerak-da bizga boyki muz yeritamizmi, nima deysiz? Xohlasiz, qan yeritiramiz. Qanday yeritiladi? Shunchaki qo'yib qo'ysa eriydimi? Yo'q, suv shunda qo'yib sindirsangiz bo'ldi. Lekin qarang, birinchi basseyn qilish kerak-da qanaqadir. Yo, bizda nima bor, bilasizmi? Chelak bor. Ha, bu. Так. Okay, unda qo'ramiz. Любой narsa bilan sindiraymi? Da, shunda. O, ana suv. Ikkita suv bilan biskanishni suv qilsa bo'ladi, adashmasam. Bitta bilan ham qilsa bo'ladi. Qo'ying shunda. Sinab ko'ramiz. Bo'lmadi. Bitta tepa blokka qo'yish kerak-da, o'shanda nima qilar? Так, hozir. Mana mana bu sandiq ustiga qo'ysangiz agar. Mana. O. Sudan quying. Qarang, bundoq qilasiz, mana bitta suv qilsangiz, всё.
Su toshqini bo'lib ketdi. Qanday Tezroq oling. hozirda u bu narsani bilmay edim lekin. Tak. Tak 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 tak. Omonjon, sen yashashing kerak. Suvni nima qilamiz? Qanaqa qilib o'tdan yo'qotamiz endi? Ek, hozir hozir aka, aka bir minut kuting, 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 meni kuting hozir. Hozir. Xo'sh, mana temirlar bor ekan, esli chu, kerak bo'lsa agar. Bo'ldi, oldim. Bu yerda sertifikatlar bilan shug'ullanish bu juda qiyin vazifa ekan. Ya, 100%. Tak, kerak narsalar bilan qo'yamiz. TNT bor ekan menda. E, o't o'lanlar juda ham ko'p. Ya, o't o'lanlar musorga tashlab yuborsa ham bo'ladi lekin. Agar bir qarshi bo'lsangiz. Gullarni sochib. Bu creeper, creeperdir, nima qilamanman? Qani? Mana. Seriozmi? Da. Men. Andaqa ketasiz, mana mavt ketasiz. E, mana suv yo'qolmaydi zaten, suv yo'qotaylik. Bizga ikkita yetadi. Yo'q, yo'qib tashlaymiz buni. Ha, olib kelaring. Voy, o'xshamasa ham buni qilish. Mamtiki blok qo'yib tashlasa bo'ladi deb endi. Hozir os qo'yaman. Tez sinadigan bloklar qo'yilgani yaxshi. Shunaqa deb turib o'zim mamlakat taxta ishlatdim man. Shuman qatdan chiqyapti. Ha, bo'ldi ketdi. Bo'l. Ha, sindirsin. Qanaqa tez sinibdi do'st. U. Getting an upgrade. Temir kirchi oldi. Yo. Ana. Tak, bizda da baliq bor. Pishgan. Pishmagani ham bor. Keyin detektor line, detektorli yanola, ut ulan yana. To'g'ri, hozircha chuma bu safar faqat o'qli narsalar tushdi, qarang. O'qli narsalar? Ha. Bu hammasi qanaqadir anaqaga tegishli-da. Misol uchun bu pillager outpostdan chiqadigan narsa edi hozirgi. Ana qaroqchilarning bazasi bor, o'sha yerdan chiqadigan narsa. Ha, bo'ldi, mana qarang, bular ham shunday mana. Aha. Bu nimaligini bilmayman. Ha, qarang. Bizaga jitil kerak, qana topamiz endi? Ana shu muammo. Jitil epilasa bo'ladi. Avval serverda ochgan paytingiz hammasi to'g'ri bo'ldi, zombilar spawn bo'ladimi? Bo'lish kerak-da. Bo'ldi. Shunday bo'lsa muammo emas jitil. Sertifikatga yordam berib qoling, men bu o'zim qila olmas ekanman. Tak, men o'zim ham hozir kallam qotib qolgan. Nima haqqa borishni qo'ymayapman. Tak, qum bor bizda, tak o't o'lanlar вообще yoqmayapti menga, o'taveraman. Hammasini ham otib tashlab, hatto hammas любой narsa yangi yetdan chiqadi. Misol uchun hozir butun hammayon portlatib tashlasa ham hech nima qilmaydi-da. TNT nop, misol uchun mana TNT. Lucha turursin. Ana qilamiz ularni. Dengiz bo'yicha basseyn qurgan paytda ishlatamiz. Yo, endi aytamanda hech nima bo'lmasa muhim emas biz uchun. Creeperdan tashqari. Biz boyvachamiz. Creeperni qamaymiz, qarang, anaqa. Oynadan anaqa yasimizda, ichiga qamoq qo'yamiz. Xo'p, u bizaga qanaqa foyda keltiradi? O'yin o'ynaganmiz, bizga endi qanaqa foyda keltiradi? Yo, men shunchaki aytmoqchi bo'lganim, adashmasam creeperni nimadir qilib portlatsa foydasi keladi-ku o'sha misolda. Da, da, da. Hayvonlar boshnosi bo'ladi. Ana, bo'ldi. Birinchi creeperimizni shunga ketkazamiz endi. Tak, bu yerdan men pul o'chi tuk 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 tuk. Manda fakir bor ekan, e'tibor beraman-man. Hoppa. Hoppa. Manda qanaqadir suv bodringi bor. Bodringmi, nimaligini bilmayman. Rustolda shunaqa deylar. Tak, daraxt ekish kerak, daraxt, daraxt. Omonjon, biz 6000 olyamiz. Bizda nima bor? Sedlomi? Da. Ye, menda 3 ta bor, aka, sizga nechta kerak? Hazillashyapman, tipa kerak emas narsalar to'lib ketganiga kesatib aytaman deb. Tak, mana daraxt ham ko'p, boki bizda daraxtni ham ko'paytirish kerak endi o'zi. Daraxt mana bitta tiqilayotibdi-yu, oling, shularni ishlab turing. Bitta rangini tanlab olib shuni ishlatganingiz yaxshi lekin. Tak, hozircha foydali narsa yo'q. U? Tak. Nima chiqdi? Shaxta narsalar chiqdi, polnisi shaxta. Yaxshi, bunisi juda qiziqroq. Voy, parod qildim. Tak. Instrumentlarga qidiruvdi, mana bu yoqqa joylashtiramiz. Anaqa molli terisi yo'qmidi bizda?
Mol terisi bu. Qayerga qo'yganman bilmayman. Hozir hal qilamiz bu narsani. FPS sal pasaytiraylik bu qilgan ishimizni, lekin nima? Qarang, mana bu tikka anaqa qilib chiqamiz, ramkali qilamiz, ichki narsa yopishtiramiz tipa yoniga. Qo'yish bu menga kerak. Mol terisi musor anaqada bo'lish kerak. İdişte manımca. Ben ekran. Bakın aşağıda. Üçü de oynayın kendine ekran. İşlet durayım. İşlet durayım. Yenge ben yanımdan geliyorum su. Tak, ben de hızlı Musur nasıl kopayıp gitken. Bunu kendine takılıp kemiğe taşı geri. O, bu yüzü sindi bizde. Anıgı sindi mi tapor? Ha? Hı hı. Yine dengiz. Hoş, ben de kaya. Mahmutga nima qilib belgilanishi bilmayman. Qimmat narsalarni. Ha, mana Mahmutga. O, siz podarka qilgan toporni Mahmutga qo'yib qo'yman, hech qachon yo'q bo'lmaydi u endi. Rahmat, rahmat, rahmat. Tak, menda yana bitta 9 ta yaroq bor ekan. Buni ham ikkamiz, buni ham bazani kengaytiramiz. Biz daraxtlar qachon katta bo'lar ekan-a? Daraxtlar otalashtirib bering. Mana. Bo'ldi, davay. Shuncha suvimiz bor. Bitta daraxtni tanlab olib, shuni naqish kerak faqat. Tek, birdan uy qurishni boshlaymanmi do'stlar? Siz bo'lsa, anaqa qilaversangiz, men uy qurishni boshlayman. Okay, bemalol. Xo'sh, mana men bitta temir shunga o'xshash resurslar turadi. Men bitta qimmatbaho narsalar turadi, tipa. Men lavani qimmatbaho narsa deb hisoblayman hozircha, chunki o'shaning uchun uni vaqtli qo'yaman. Narsalar uchib yotibdi ham. Narsadan ko'p balo yo'q hozir bizda. Qarang, sizga kirka kerak. Yo'q, menda hozir men musorlarni tozalashim kerak. Lek meni ham olib qo'yamiz. Qo'yinglar, hali birinchi marta tillalarni musor qilib o'tiryapman men. Men bularni olib sertifikatga qilaman hozir bunday qilmaysiz. Tak. Ne qilamiz? Ne qilamiz? Qani oldinda bir xil narsalarni realni otib olishga kelishib olish kerak, realni bir xil narsalar. Misol uchun anaqa kerak emas, sidlo kerak emas bizga. Yo, ikkita yetadi, bo'ldi. Xo'p, men bitta 2 dona sidlo qo'yib qo'yaman, i vse, otoraman qo'yaman. Bemalol. Chunki ular bizani foydali ish koeffitsiyentimizdan tushirib yuboradi. Xo'sh. O, yana bitta o'sdi. Otlarni branyasi. Muzika disklarini yig'amiz ham yo'q nima qilamiz? Yasaymiz, qo'shib qo'yamiz ya. Mayda, ularni qoldirdim. Afterski yo'q degan umiddaman qo'shig'ida. Yo, ular afterski bo'lmasligi kerak. Bo'ldi, ne bo'lsa qo'shib qo'yamiz. Tak. Xo'sh, eng qimmat narsa. Men buni ham shaxsan qo'yib qo'ya qoldim. Ya, nima edi? Opit beradigan narsani. Bo'ldi. Tak, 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 tak. 25 ta daraxt bu. Bizga yana yer kerak-da ozroqqina. Yer? Mende 3 tane yer var kereyim. Bireyim, bireyim, bireyim. Kaç yer bize bir oraya? Kansız, bana... Kansızmış. Hatta bir şey sokuyoruz abi, yetemiz az. Yine yer çaldı, 9 da buldu. O. Gravi yok mu ki sıkıntı? Hala gravi çıkmadı. Adışmasam yok yok, çıkan yok. Şimdi ben bakalım yine. Kaysıdır anı kanı, tahtalı solat günü diş kalamızı. Bak. Taxta va anaqa daraxtga aloqador narsalar. Hali basseyn qurish kerak va uy qurgandan keyin. U u u u u u nima bu? Qarang, bulijnik generator yasaymizmi shu? Nima? To'xtang, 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 to'xtang. Mamun ko'ray, nimaligini bilmayman. Qani? Bu anaqa ekan, qarang. Bu narsa tipa keyingi anaqaga o'tkazuvchi narsa. Nima edi oti? Keyingi fazaga o'tkazuvchi narsa. Ha, fazaga? Ha. Hozir biz keyingi fazaga o'tdik o'sha. Yo'q. Buni chest ustiga tashlasam, orqaga qaytish iloji yo'q bo'ladi. Keyingi anaqalar. Ha, u narsalar bosh chiqmaydi, bo'ldi tushundim. Ha. Lekin bilasiz, fazadagi narsa bosh chiqmaydi, ha? Hozir menimcha bizga mana shu narsaning o'zi kerak, ko'ramiz. Agar mamlakatdan yana ko'p chiqsa, demak biz kerak vaqtda almashtiramiz. Endi hozir mamini tashlasam qo'limdagini. Nazariy tushunaqalar ham chiqishi mumkin-da shundan.
Doğru. Lekin hozir bizaga ham Bizga o'zimizga kerak kerak emas bo'lgan bu. narsa bor hozircha. Da. Albatta o'zimizga ham o't yig'ib olish kerak hali. Tuproq yig'ib olish kerak, bo'ldi tushundim. Hop qarang, dekorativni anaqaga alohida joy ochdim. Bitta. Sehrli Manda kitoblarga hozir. alohida joy. Короче, men musorni talab ketaveraman aka, bilasiz har doimgide. Aha. Man anaqa Tak. kirka anaqalarni otib tashlayman havoga. Bassen xush kelibsiz. Bassen qilib quramiz. Qarayman anaqa qilaylik. Mana ham chest bor-u. O'zi man bilan noto'g'ri qo'yman man bitga. Chestdan man bir yo'l ochib bo'ladi. Cheksiz rivojlantirsa bo'ladigan qilamiz. I mana man bir yonlari de narsalar qursa bo'ladi. Mana man bir magistral bo'ladi, man bunaqasi i man bunaqasi tipa yo'l bo'ladi bot. Botli hech nima qurilmaydi. Tushundim. I nariyo tomon ham shunaqa. Qarayman, bizaga tuproq hozir biz man qarayman, bitta hozir savol tug'ilyapti. Yerda qolganini nima bilan qilamiz o'zi? Hozir man masalan uy qurmoqchiman. Qarang, qanchadir kvadrat yer yasab olaylikda. Keyin bo'ldi. Qolganini nima qilamiz? Reis kerak bizga. Nima qilaman? Tak. Xo'sh, bizda nima bor? Mabu sizga. Mani miyam achib ketdi lekin. Oh. Lava chiqdi bizda yana. Yo'q, lava chiqdi. O'z o'r ekan mash. Menga yoqdi. Tak. Kompas chiqdi. Nima ko'rsatyapti lekin xabarim yo'q. Kompas markazi ko'rish kerak. Men. Oling. Nima? Yo'q, bekor uyoqqa tashladingiz. Bo'ldi, tushundim. Mən bu chest üstünə təşəsiz, chest anaqa bu qalış mümkün deyə başqa anaqa gəlir. Siz sizə təradım görə. Hop, qal görəlikcə. Hazır 2 də buldum sizdə onaqa? Nə. Oy, bu. Şətə bu. Çumadım. End stone. Qarayın, onun qan nəsə çox çıxarkən ha özü əslində. Hop, dekorativ ni blok. Yo, hozircha bizda boshqa fazaga o'tmaganmiz, 100% bu. Da, точно. Chunki hali ham o'sha mayda shuda narsalar chiqyapti. Otib ko'ramiz ham bittasini. Ozroq menga tuproq kerak edi, ozroqgina. Menga joy kerak inventarida. O, musiqa. Bitta yasaymiz ham musiqa qo'yadigan narsa. Ham narsa boramiz uni yasash uchun. Menimcha bor. Ama oz uç müzikasını uçur koyayım Minecraft'ta. Tak, tak. Karin, onca. Sigir var bize de, hop. Sigir mi hemen onun olsa böyle? Ne kalsız, tuxumsuz. Karin, ben bir tamam geldim. Madır yasaş kere de yüzü. Tahtadan yasayacağım böyle. Ha, akadsaya üstür dizelsiz. İyi üstüge sandıkla koyup deşeyin de sandıkla hemen her sana koyup deşeyin şakka. Boshdan aytingda qaysi taraf? Mana mana shu tomonga, mana mana bu tomonga. Nu tushundingizmi? Mana mana bittan yo'l nariyoqqa ketadi. I bu yerdan yo'l bu yoqqa ketadi deb tasavvur qilingda. Da. Yo'llarni qanday qilamiz? Mana bu masalan, mana mana bittan boshlab qiling. Mana kerak emas bu yerda. Mana mana shu yerdan bu yoqqa qilingda, sandiqlaringiz turadigan joy qilib oling mana shu yerga. Ko'p sandiqlar qo'yib tashlaymiz-da. Bu yoqqa ham qo'yasiz-da mana. Mana bu tomonga. Ha. Bu tomonga ham kerak. Uzunroq qo'ring. Ichiga qo'yib tashlaymiz hamma sandiqlar. Всё, men sandiqni qo'yib chiqaring. Bo'l qo'yib chiqaring. Tak. Oy, parot qildim. Qor ham chiqdi. Qorda nima qilsam endi men? Qor ikkita chiqqan edi. Qovo bor bo'lsa, qor bo'lib yashashimiz mumkin. Ha, aytgancha bu ham yaxshi fikr. Yangi yilga yashaymiz. Tak. Men bu kunlarni qancha kutdim, ha? Nimalar chiqdi? Biroq. Tak, yana zonaga talashtiramiz. Hoppa.
Oxiri boyib ketganimizda loydan urib uyquramiz oxirida. U boyish ma'nosini bildiradi. Da, bu serverda shunaqaga o'xshab. Qoyil, zo'r narsalar bilan ham. Shunaqa kitobni sinab ko'ramiz ham. Ana boyagi kitoblarni. Farqi, hozir o'y uchun men bir musorda joylashtirib olaydi. Ya lekin ko'p yig'ib olganimiz yaxshimikin shu kitoblar. O qarang yana yer chiqdi. Bir dona. Ana sizga. Lekin ovqatdan problema bo'lmay ekan, shuni tushundim. Jitil chiqib qolsa zo'r bo'lar edi-da. Jitil ichmayapti-da, bizda hamma narsa bor shu jitil uchun. Sehrlangan chiqdimi? Ha. Uni kirkasa ham bo'l sehrlangan. Hozir mi yo prosta bormi? Bo, man turgan sandiq ichida bu. Mana men ochib turgan sandiq ichida. E, kechirasiz. Hech nima emas. Tak. Molli ters chiqib qolsa ters. Mana bu kitob chiqdi bo'ldi. Dungeon. Qanaqa dungeon? Qaysi edi? Dungeon chest. Mana men bitta turib turlar. Eng qimmatbaho narsalar ishda. Tak, sizchi Bastion Portal. Runid Portal. Mana hozir dungeon chiqdi. Dungeon deyile muhim narsalar mı diyor mu? Eslamayım bunu. Tak qaysi biridan boshlaymiz? Siz şunu gapiring. Menga farqi yo'q. Bu dungeon desin ko'rirdik mayli endi. Tak, bo'ldi bu narsalar yetadi deysan? Yo, yetmeydi bu aniq. Nu chiqadi deb umid qilaman kerakli narsalar keyin. Men ham tak umid qilaman shundan, tak hozir. Bo'l qarang, oxirgi 4 ta sindiramiz bo'ldi. Voy, menda Minecraft xotirmaydi. Okay, mayli, 4 ta sindiramiz. 1. Endi nimalar chiqayotganini ko'rib keyin sindiraylik. Yo, keyin oxiriga ko'ramiz. 2. Üç. Dört. Ye. Oy. Beş. Tut dedi ki. Siz beş sindirdiniz. Tak. Villager spawn egg. Çıktı. Ko'rayapsiz aka, omadlimanda. Aytdim sizga to'xtang dedim, qo'ymay turaylik dedim. Xo'sh, mayli. Mana buni nimamga qo'ydim. Anu kitobni nimamga qo'ysiz bo'lar ekan. Qo'y yiqilib tushib bu narsa. Nima qilamiz? Sindirish davom etamizmi yo qo'yib yuboramizmi? Dungeon. Yo, uje menimcha bitta ko'rsak bo'ladi xohlasangiz lekin. Tabii, dungeonni bosing bo'lsa. Yo, xohlaganingiz mayli. Hozir mana buni o'tiring. Chiqib orqaga qaytish iloji bor bo'lsin. Chunki bu yerda permanent deb yozib qo'ygandi. Permanent tipo orqaga qaytar bo'lmaydi-ku. Permanent degani hamshunta vaqtinchalik degani bu. Shunaqa til o'rganinglar degani. Biz holatga tushmaysizlar. Narsalar olib, yaxshi narsalar. Tak. Men bo'ldagi biz tayyor. Tayyor bo'lsangiz bo'ldi. Qani drop on the chest or barrel deyapti. Qarang, mana bu yerga chest qo'yilik, hozir menda chestlar ko'p edi. Sinab ko'ramiz, ishlarmikan. Hop. Yetib keldi. Qo'yamiz. I. Yetib keldi. Yes. Da, zo'r, chotki. Ikkita sandiq bor. Qarang, ichini ko'ring siz o'tdi, nimalar chiqib qotgandi. Hozir. Ebi. Nu. Dungeon. Dungeon bu Skyblock'taki dungeon mi? Yo, u anaqa, nima deydi? Skypixel deydi osmo? Bu spawner rayonida turadigan narsa bor, o'sha biz tez qo'yganini qilan yashashimiz kerak endi. Ketdi. Qarang, mana shu mana sindiramiz, bu kerak emas. Bu yerda bitta toshga qoldiramiz. Bitta blok qoldiramiz ham o'rtada. Mana mana bu qo'yish kerak hozir, menda bormi sandiq, bor. Xo'sh, birinchi bastionnikini yasash kerak. Davay. Hop. Bastion. Oyun avcıya çıkalım diye bana durdu. Oo da. O bastionnikin taşıdım. Yana kadar kaldı. Bunun monster nerede de çıkalım ben başı. Gittim ben, ben aptasın teleyim. Aha. Tak. Hoppa. Taşız. Ana. Oo, karayma, ne zirit ve silit. Silit kvas. Low. Yo, bakayım böyle. Men bu yoqa yapdi. Menga bu yoqa yapdi. Bo'lsa, qaranglar. Shu video ostida ikkita like bo'lsa, bizga non tayyorlayman. Men o'zim tayyorlayman bosh paketda. Ikkita like bo'lsin. Ko'payib ketsak. Ko'p bo'lmasin. Yo'q, ko'p bo'lmasin.
Bu to'xtang. Men hiç bo'lmasa yana bir 5-sini yig'ish kerak. 5-sini yig'ayman bo'ldi. Bugunga Da. yetadi men uchun. 5-ci sandıq qoçamız. Ha, yana bitta bo'sh qolib ketdi-da. Aha. Omad kelib qolib chiqsa edi hozir bu yon. İdeya Eyvah. geldi menga, Omonjon. Gapiring, Qarang. gapiring, gapiring. E, mayli, uni keyin qilamiz. Hozirmas. Mel, mel, mel. Buni etmay qo'ya qoling hozir. Qarang, qimmatbaho El. narsalar tushdi hozir. Tushundim. Ne a Nezer. O, sizga tushdi o'sha. Yaxshi. Men, men. Yo'q. Men kerak emas Anaqa. aka bu. Men kerak emas. Menga ham kerak emas, o'zi bitta dushmanlarimiz ham yo'q. Oling hozir yo'qolib qoladi lekin. Yo'qolib qolsa ham nima qilibdi? Oddiy Minecraft'ni buni topish uchun bilasizmi odamlar qancha qiynalar? Lekin gap istora. Biz bu yerda deyarli kreativda yashaganda yashaymiz-ku bunaqada. Ha, biz bu yerda boyvachchalarimiz bo'ldi. Faqat yer yo'q-ku. Yerden ham sotib olamiz hozir. O muzika. U Muzikali blok. olmaz. Uşan yasamadım ama muzika çıkaradığım narsalarını yasaşım gerek. Yo, Kince. yasaganız yok. Ağzı uşan yasayım. Nümendir antiket teşmoli. Benim de o kılamız. Dengiz narsaları. Bula bir şey hazır. Önce kızamazsa. No, lekin bu ki juda ham udar bo'l ekan. 5-sini topmagan taqdirimizda keyingi qismda topgan taqdirimizda ham lekin Da. doğrusu ben bunda yangiliklar bo'ladi deb kutmadım bu oyundan baki. Udar udar narsalar bor ekan. Boş, ben hazır darah ne kılışım geliyor. Fakat yine. Temir girke topluyuz mu? Şimdi yine. Ha, mi. Tak. Blackstone. O, bana pre-agri O bize de vana koyat indi taş bu Blackstone, Cobblestone. Bulijnik. Hop, müzik işlemiz lazım. Katki koyayım kim bunu? Luboja gege. Ben bir koyup durmak yapıp da şeyimizi yok mesela. Hop, kaysadır bir de müzik enterledik. Ya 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 ya. Ağır koşullar ben işlemiyorum. Yokmadım. Çok rahat adam tabi sen. Bu kanaka, ben düşürken de tarla koyu vardım de. Hop, ket diyen var yani müşük. Ana. Normalde. İşte Yaxshiroq. işte bu lan abla. Da. Cho'chqa go'shtini otib yubordim hakim. Ben de yok da şu. Tak, ben bunu hamasını teylemiz. Uy, ben de etkence Ha, bu başka bir şey. Müzik normal değil. Ana kadar yangili krep dilegen. Basça ağır hele. Karayım Yapıyorum ama. lege var. Dokta Ağabeyim aşım çok bitti mu yoksa? sindireli. Deve Ha. deve deve. Ber. Undan mı ne? Tak Undan tak mı ne? tak tak tak. Seyole. Ha? Mi od geri sindirmeyeyim ben böyle. Böyle. Bizim için en zor maçı köyüyken. Ya anında en zor derslerde çıkardı da bana. Dajdan mı? Yo, danışmaz. Bastion'da en zor çıkardı genişine, lakin Demet sen böyle de. Benim amımdan Anur'a çıkma oturuyor bayağı istedim. Bundan hemen her şey çıkma oturuyor şu an. Ha, hemen şey bu narsada. Bu serverde kare kopçuluğu ben onu oyunu oluyorken eğer halese. Kop YouTuber'da bu sayı mı sağlıyor? Men boyman böyle. Men boyman. Bu Aldın. vapşım. Sizden One Block'ta eksperiment tutup koruyaydık. Odamlarını önden kıp Prost'u anarki edip elan koruyaydık. Kopçuluğu Otla keliş pito değil mi? olmayın. Keliş olmaz da bir buna. One Block'ta. Ha, ben sindir ama sen sindir asan. Ne şuna be. Demek ki sen sindir olur, sen benim sindireyim. Müzik ağaç çizgi de işi başlamadı mı zaman? Yo yo, koşuka yapıyor. Hamas dur.
bo'ldi. Pasaytirib qo'yishim kerak edi. Bu narsalar bo'ki bizani boy qiladi. Men olma yegim keldi shu. Men zerikdimda shu olma yegim. Olta olmayi. Ha, shu olta olmayimmi? Oddiy olmalar yemayman aka. Mana. Ep. Gap yo'q lekin bo'ki. Men ham olta olmayim keldi shu. Men zerikyapman. Ya to'xtang, shu olma jonga deydi sabzi yeylik. Olta yeylik. Sabzi yebmay. Oltinli sabzi. Ey, hozir anaqa yo'qsa kecha. Ah, hozir ketmagan bo'ldi, vali to'yibdi qorni. Bu shunchaki olmani tamaya o'rgandida qimmat-qimmat narsalar bo'ldi, arzon narsalar uni didirak narsalardan emas. Lekin qarang-da, zona ko'tarilgan tarzda boyki qayta sandiq chiqish vaqti ko'paygan. Ha, men bilay ko'paygan sarmi? Ha, boyki qarayam, bular masalan tez chiqyapti. A mana bu qaysi biridir 6 sekunddami paydo bo'lyapti. Xomojon qarang, eng qimmat sandiq mana. Han ko'ring, uning ichida nimalar borligini. Men buni hurmat qilaman. Mana bunda qanaqadir kerak emas narsalar. Mashta tursam bo'ladi. Obsidian yoki zerikdi odam obsidiandan bu. Nimadir obsidiandan yasasiz bo'ladi. Olma, blockstone. Bari safsata narsalar hozir bizda. Keyingi safargacha anaqa qilib qo'yaman, sartirovka qilib qo'yaman agar. Bo'ldi, zo'r bo'ladi. Zerikmasam. Hozir ikkita lag yig'ilsa men pak tishlayman. Qaracha, tugatamiz-a, bo'ldi. Da, shu bo'ldi, tugadi. Shuk. Bo'ldi, like bosib chiqib ketinglar kanalga. Shu bilan do'stlar, bugungi video rolikimiz o'zingizga yetdi. Video yoqdi degan umiddaman. Menga to'g'risi juda ham yoqdi bu karta. Va o'sha gap, 2 ta like bo'lsa kartani men videosida qoldiraman. Oybek aka kanali har doimgide videosida Oybek aka kanaliga like bosib qo'yishni unutmanglar. Tushunmadim. Ya. Ey, men bitta anaqa chuvak yuribdi. Tez serverdan chiqib ketamiz, ato yo'q bo'lib qoladi. Tez chiqib ketamiz yoki tez chiqib ketaylik, hozir bo'lmasa bir ikkita yangi yillar chiqib qolishi mumkin bu. Da, doimiy ko'rsatiladi. Paydo bo'lgan savdogar daraxt tepasida turgan ekan, uni ko'rsatish esimdan chiqib qopti, uzr. Mana xatoimni tuzatdim. Videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Oxirgacha ko'rganlar sizlarga qoyil qoldim. Agar o'tkazib yormagan bo'lsangizlar, tim bo'ylik. Lekin shu joygacha ko'rishinglar ham shu katta gap. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi qismlarni ham tez orada chiqarishga harakat qilaman.